Xo'p, assalomu alaykum o'quvchilar. O'tgan darsda ozroq kamchilik qolgandi. O'sha oxiriga yetilmay qolgandik. Oxirigacha bajarib kelasizlar degan umid bilan hozir nima qilyapmiz? Bolalar, bu darsda men elektron faylni tashlab qo'yaman. Sizlar shuni bajarib kelishlaringiz kerak. 23-misolga qaraymiz. 23-misoldan boshlab tushuntirish boshlayman. Ikki sonning ko'paytmasi bolalar nechaga teng ekan? 294 ga teng ekan. Ularda eng katta umumiy bo'luvchisi 7 ga teng. Bu sonlarda eng kichik umumiy karralisini nima qilyapti? Toping deyapti. Nima degani? O'sha ikki sonni ko'paytmasi 240 eng katta bo'luvchisi. Eng katta umumiy bo'luvchi bu bolalar nima degani? I ko'p degani. Xo'sh, I ko'pni topishimiz kerak ekan. Bolalar, bitta qoida bor. Ikkita son uchun ishlaydi. Faqat ikkita son uchun. A, B sonlar ko'paytmasi o'sha sonlarda I ko'pini I ko'piga ko'paytirganimizga teng ekan. Mana bu qoidani bizlar esdan chiqarmasligimiz kerak. Tushunarlimi? Bizga bolalar I ko'pi berilgan, I ko'pi necha deyilgan? 7 deyilgan. I ko'pini topishimiz kerak. Demak, ikkita sonni ko'paytmasi 294 ga. Mana bu yeriga 294 yozamiz. Ikkita sonni ko'paytmasi 294, I ko'pini I ko'piga ko'paytirganimga teng. I ko'pi nimaga teng ekan? 7 ga teng ekan. Mana. Xo'p. Shuni bunday qilsak ham bo'lar ekan. Ko'paytiramiz 7 bo'lib qoladi. 294 mana 7 ni bu bitga o'tkazsam 294 ni 7 ga bo'laman. Shunda I ko'p kelib chiqadi necha ekan? 42 ekan. Eng to'liq javob, eng nima deydi, oson yo'li mana shu bilan. 24-misol bolalar. 30 ta natural son ichida 6 soni bilan o'zaro topilganlar nechta? Bu sonlar ichida bolalar birinchi jo'ralarni topa olamiz, keyin 2 marta qo'shilib qolganlarni topamiz. Birinchi 2 bilan o'sha 30 ta birinchi 1 2 3 4 5 to 30 gacha bo'lgan sonlar ichida 2 ga karali sonlar qaysilar ekan? 2 4 6 o'sha va hokazo 28 30 ekan. Jami nechta bo'ldi? 15 ta bo'ldi. 3 ga karali sonlar 3 6 9 12 15 18 va hokazo jami nechta ekan? 30 gacha 10 ta ekan. 6 ga karralilar, ya'ni 2 marta qo'shilib qolganda 2 ga o'sha bo'linayotgan son, 3 ga bo'linayotgan son, ikkoni qo'shgan paytimiz, hozir hammasini qo'shib olamiz, jami 25 ta. 25 ta son ichida mana shu 2 ga ham 3 ga ham bo'linadigan 5 ta son bir marta ortiqcha qo'shilib qolgan bo'ladi. O'sha 5 tani olib tashlasak, demak 15 ga 10 ni qo'shsak necha bo'ladi? 25, ya'ni 2 ga va 3 ga bo'linayotganlar. Buni olib tashlashimiz kerak, lekin undan oldin mana buni ham olib tashlamiz. 15 ga 10 25, 25 dan 5 ayrsam 20 bo'ladi. Jami 30 ta son bor edi. O'sha jami 30 tadan nechani ayirib tashlayman? Qavs ichida bolalar, o'sha 15 qo'shilgan necha? 10 ayiramiz 5 bo'lib qoladi. Shunda javob bizga 25 20 nechta bo'lib qolar ekan? 10 ta bo'lib qolar ekan. Berilgan javob 10 ta degan javob bizlarga D javob bo'lib qoldi. Shuning uchun D javobni nima qilamiz? Belgilab qo'yamiz. Xo'p. Keyingisi bolalar 27-si qiziq misol mana shu. Umumiy natural bo'luvchilar sonidan foydalanish kerak. Natural bo'luvchilar soni formulasi birinchi ko'paytuvchiga ajratib olamiz. Keyin darajalarni nimaga? Bittaga orttirib, o'sha darajalariga birda qo'shib ko'paytirib qo'yishimiz kerak edi. Bizga tayyor javob 42 ta berilgan. Demak, 8 darajasi n plus 2, 12 darajasi n minus ko'paytma natural bo'luvchilar soni 40 ta bo'lsa, n nechaga tengligini topishimiz kerak. Demak, tenglamaga keltirib topamiz. Bolalar berilgan sonda tub ko'paytuvchilar ko'paytmasi ko'rinishida yozish kerak yoki boshqacha qilib aytsak, kanonik yo'lma ko'rinishida. 8 tub son emas. Shuning uchun tub son 2 ni darajasiga o'tkazib olamiz. 2 ni nechinchi deb bo'lsak bo'ladi? 3-chi deb bo'lsak bo'ladi. N plus 2-chisi darajalar ko'payadi. 12 ni esa bolalar 2chilardan 2 ta, 3chilardan 1 ta darajasida n minus 3 deb yozamiz. 3 ta n plus 2 ga ko'paytirsak bolalar, 3 ko'paytirilgan n plus 2 ko'paytirilgan 2 ni 2 3 ga n minus 3 bo'lyapti. Darajaga ko'targan paytimiz bolalar mana bu daraja har bitta ichkaridagi sonlar ko'paytuvchilarning darajasiga ko'tariladi. 2 ning 2-chining n minus 3-chisi degani darajalar nima qiladi bolalar? Bir-biriga ko'payib ketadi. 3 ta n plus 2 agar qavsda ochayotgan bo'lsak, 3 ni qo'shilgan necha bo'lib qoladi? 6. 2n minusdan necha bo'ladi bolalar? 6 bo'ladi. 1 kara n, 1 kara 3 ekan. Bo'ldi. Mana bu yerda ikkilar asoslar bir xil bo'lgani uchun darajalar o'zaro nima qiladi bolalar? Qo'shilib ketadi. Keyin 3 minus 3. 2n ga 3n 5n minus 3 va necha? Plus 6 va minus 6
o'zaro qisqarib ketadi. 5n n-3. Bular mana shu bizlarga kanonik yo'lmaga keldi. Endi buni natural bo'luvchilar sonini topish uchun 5n ga 1 da qo'shamiz, n-3 ga ham nimani qo'shamiz bular? 1 da qo'shamiz va chiqqan javoblarni ko'paytirishimiz kerak. 5n ga 1 da qo'shdim, n-3 ga ham 1 da qo'shdim. Ko'paytma nechta bo'lyapti? 42 da bo'lyapti. Qaytaraman bolalar, mana bu narsa o'sha natural bo'luvchilar sonini topadi. Bizda natural bo'luvchilar soni 42 da deb berilgan. Shuning uchun javobni men 42 ga tenglab qo'yganman. Ushbu tenglamadan bolalar javoblardan olib kelib qo'ysak ham bo'ladi. Masalan, 5n + 1 n-2. 4 ta olib qo'ysalaringiz 5 × 4 20, 1 da qo'shsam 21. 4 dan 2 ni ayrsam 2, 21 dan 2 ga ko'paytirsam 42. Shu osonroq. Agar masalan bunday yo'l bo'lmasa-chi desangiz, kvadrat tenglamaga keltirishimiz kerak. Kvadrat tenglamaga keltirgandan keyin o'sha ildizlari ikkita chiqadi. Natural son bo'lgani uchun o'sha 4 ta tanlab olasizlar. Yaxshi, bolalar, oxirgi raqam degan son bor. Oxirgi raqam degan mavzu 115. Bu darajali sonning oxirgi raqamini topish uchun ishlatiladi. Endi faqat darajali son emas, masalan, ko'paytma bo'lishi mumkin, yig'inda bo'lishi mumkin. Ifodani oxirgi raqamini topishga qaratilgan mavzu. Lekin asosan eng ko'p kelayotgani va eng qiyinlardan bittasi darajali sonning oxirgi raqamini topish. Bolalar, darajali sonning oxirgi raqamini topish uchun birinchi o'rinda avvalo sonning darajasini, davrini topamiz. Davr nima? Davr bu bolalar qaytarilib keluvchi son. Qaytarilib keluvchi oraliq desak ham bo'ladi. Masalan, 1 2 1, to'g'rimi? Demak, nechtada? 1 qaytarilib ketdi, 1 bilan 2, 2 qadamda. 1 da 1 2 1 deyotgan bo'lsak bolalar, o'zi 3 ta qadam bo'lyapti-ku, lekin bizlar 1 bilan 2 ni. Demak, har 2 qadamda nima bo'ladi? 1 qaytarilib ekan deb olish mumkin. Xullas, ikkinchi qadam bolalar berilgan sonning darajasi topilgan darajaga bo'linadi va bo'luvdan qoldiq topiladi. Masalan, misolda bizga daraja berilgan-ku, davrni topamiz. Aytaylik, davr 4 bo'ldi. 100 ni bolalar o'sha nimaga bo'lib olishimiz kerak? Davriy darajaga, ya'ni 4 ga bo'lib olishimiz kerak. Tushunarli? Xo'p, hozir bu bo'yicha misolda ko'ramiz. Asosan mana ketma-ketlikka o'tib olishlaringiz kerak. Asos qoldiq darajaga ko'tariladi. Agar qoldiq bo'lmasa, bolalar davriy daraja olinadi. Tushunarli? Xo'p, darajaga ko'tariladi. Hosil bo'lgan son oxirgi raqami misolda berilgan darajali sonning oxirgi raqami deb qabul qilinadi. Tushunarli? Yana bir ikkita narsalar eslab qolishlaringiz kerak. 0 ning har qanday darajasi u nimaga teng? 0 ga teng. Faqat n bu yerda nima bo'lmasligi kerak bolalar? 1 dan kattaroq bo'lgan son bo'lishi mumkin. Masalan, 3/2 ham to'g'ri 0 ga teng, lekin o'sha natural daraja haqida gap ketyapti bu yerda. Shuning uchun 1 dan katta olasizlar. 1 da o'zini olsalaringiz ham bo'ladi. Xo'p, bizning holatimizda 0 dan katta deb olsalaringiz ma'qulroq bo'ladi bolalar. Tushunarli? Yaxshi. 1 da har qanday darajasi 1 bilan, 5 da har qanday darajasi 5 bilan, 6 ni har qanday darajasi 6 bilan tugaydi. Mana shu qo'shimcha holatlarni yodlab olsalaringiz kerak bo'ladi. Xo'p, misollarga qaytamiz bolalar. Masalan, birinchi misolda yaxshi misol berilgan. 8 ning 99-chisi darajasi juda ham katta son bo'lib ketadi. Oxirgi raqamini topish uchun yuqorida aytgan ketma-ketlikdan foydalanamiz. Eng avvalo sonning darajasining davri topiladi. Ya'ni o'sha 8 qanchada qaytarilib keladi. Masalan, 8 da birinchi darajasi 8, ikkinchi darajasi qarangizlar. Mana shu 8 ni yana 8 ga ko'paytirasizlar, chunki 8 ning kvadrati degani 8 ko'paytirilgan 8 deganda. Ya'ni oxirgi javobni 8 ga ko'paytirib ketaveramiz. 8 8 ga ko'paytirsak, bular 64 bo'ladi. Bizga oxirgi raqam kerak. Faqat o'sha 4 ni eslab qolsalaringiz bo'ldi. Keyingisida 8 da 3 da avvalgi 4 ni yana 8 ga ko'paytirasizlar. 32 bo'ladi, oxirgi raqam 2. O'sha 2 ni yana nechaga ko'paytirishimiz kerak bolalar? Hozir bolalar. Demak, 8 o'sha oxirgi raqami 2 bo'ladi. 2 ni yana 8 ga ko'paytirsak bolalar 6 bo'ladi. 8 ni 5-sini hisoblash uchun oxirgi raqam 6 ni nechaga ko'paytiramiz? 8 ga ko'paytiramiz. Oxirgi raqam 8. Ko'rib turganlaringizda bolalar 8 dan nimaga qaytib keldi? 8 ga qaytib keldi. Nechta qadamda? 5 ta. Yo'q bolalar, oxirgi 5-qadamda olmaymiz. Bizlar mana 4 ta qadamda bosib, 5-si yana avvalgi holatga qaytib keldik. Tushunarli? Shuning uchun davri nima deb topiladi bolalar? 4 deb topiladi. Tushunarli? Qaytib kelgandan keyin 5-darajada turgan bo'lsa, sizlar bitta kam, ya'ni 4 ni olasizlar. O'sha narsa davr deyiladi. Davr bolalar T harfi bilan belgilanadi va bizlarda davr nima bo'ldi bolalar? 4 bo'lib qoldi. Tushunarli? Demak, ikkinchi qadamda bolalar mana shu 99 ni nimaga bo'lishimiz kerak? Davriyga, ya'ni 4 ga bo'lishimiz kerak. 99 ni 4 ga bo'lsam bolalar qoldiq necha bo'lar ekan? 1.
Yaxshi. 3-qadam bolalar o'sha sonda oxirgi 8 ning 99-darajasi oxirgi topish uchun 8 da qoldig'inchi darajaga ko'taraman. Bolalar e'tibor qilamiz, asos o'zgarmaydi. Bizlar faqat o'sha nima qildik? Davrda topdik, berilgan 99 da o'sha davrga bo'ldik. Necha bo'ldi? Qoldiq chiqdi. Qoldig'inchi darajaga ko'tarib qo'yamiz. Asosda qoldig'inchi darajasi birinchi darajasi bo'ladi. U degani son oxirgi raqami 8 bilan tugarkan degani. Yaxshi, bolajonlar. Keyingisi, 4-si. Ayirma qanaqa son bilan tugaydi? Bolalar bu yerda mana bu ko'paytma berilgan, birinchi qism. Mana bu ko'paytma berilgan, ikkinchi qism. Alohida oxirgi raqamlarni topib olaman. Qarangizlar, 17, 28, 41, 35 menga oxirgi raqamlarni topishda ko'paytiruvda faqat oxirgi raqamlari bilan ishlaymiz. Masalan, 7 ni nechaga ko'paytiramiz? 8 ga, 1 ni nechaga ko'paytiramiz? 5 ga. Oxirgi chiqqan raqamdan ko'paytiramiz. 17 ni oxirgi raqami 7 deb oldim, 28 da oxirgi raqam 8, 41 da oxirgi raqam 1, 35 da oxirgi raqam 5. 7 kara 8 bolalar oxiri 56 bo'ladi, ya'ni 6 bilan tugadi. 1 kara 5 necha bolalar? 5. 6 ni 5 ga ko'paytirsam 30, oxirgi raqam necha ekan bolalar? 0 ekan. Yaxshi. Keyingi qismga o'taman, ya'ni ikkinchi qismga o'taman. 24, 12, 87. 4 kara 2, 8, 8 ni 7 ga ko'paytirsam necha bolalar? 56. 56 ni qaysi raqamini olamiz? 6 ni olamiz. Oxirgi qilayotgan ishim bolalar oxirgi raqamlarni topish uchun mana bu ko'paytmani oxirgi raqami 0, mana bu ko'paytmani oxirgi raqami 6. 0 dan 6 ni ayirsak oxirgi raqam 4 bilan tugaydi. Sabab 0 da o'zidan 6 ni ayirmasdik, undan oldingi sondan 1 da bunga beramiz, 10 bo'ladi. Undan 6 ni ayirsam necha bo'lar ekan bolalar? 4 bo'lar ekan. Tushunarli? Yaxshi. Bolalar 5 da boyagi yuqorida aytilgan qo'shimcha 4 ta qoidadan foydalanamiz. 6 ning 1971-darajasi. Bolalar 6 ni ishlash ham shart emas. Chunki 6 ning har qanday oxirgi raqami har doim 6 bilan tugaydi. Masalan, 6 ni birinchisi 6, 6 ni ikkinchisi 36, ya'ni oxiri baribir 6 bilan tugadi. Buni yana 6 ga ko'paytirsalaringiz 216 bo'ladi. Oxirgi raqami 6. Yana 6 ga ko'paytirsalaringiz bolalar 1296 bo'ladi. Baribir oxirgi raqam necha bo'ladi? 6 bo'lib qolaveradi. Ko'rib turganimizda orqaning har qanday darajasida oxirgi raqam 6 bo'lib qolar ekan. 6 ning 1971-darajasini shuni osonlik bilan oxirgi raqami 6 bilan tugaydi deb xulosa qilib qo'ysak bo'ladi. Tushunarlimi bolalar? Yaxshi. Keyingisi. O'xshash misollar. Birdan 50 gacha bo'lgan sonlar ko'paytmasi nechdan 0 bilan tugaydi? Bolalar bu qiziq narsa. Faktorial degan narsa bor. Masalan, n faktorial degani birdan o'sha n gacha bo'lgan sonlar nimasiga aytiladi bolalar? Ko'paytmasiga aytiladi. Masalan, 4 faktorial degani 1, 2, 3, 4 ko'paytmasi. 5 faktorial degani 1, 2, 3, 4, 5 bo'lib qoladi. 5 gacha borish kerak. Tushunarli? Bu yerda ham bolalar birdan 50 gacha bo'lgan sonlar ko'paytmasi bizga 50 faktorial deb beradi. 50 faktorialda nechta 0 bilan tugashini bilish uchun quyidagi formulaga bo'lamiz. O'sha n taqsim 5 da birinchisi, 5 da ikkinchisi, 5 da uchinchisi, 5 da to'rtinchisiga to'g'ri. Mana bu turburchak qavus bolalar sonning butun qismini oladi. Sonning nimasini olar ekan bolalar? Butun qismini olar ekan. Tushunarli? Xo'p. Shunday qilib do'stlar, masalan 50 faktorial berilgan ekan, shu 50 faktorial nechta 0 bilan tugaydi deyapti ekan. 50 da 5 da birinchisi, 5 da ikkinchisi, 5 da uchinchisiga bo'lamiz. Shundan keyin o'zi bu amaliyotni takrorlashimizda bolalar o'zi nimasi yo'q, ma'nosi yo'q. Sabab 5 ning kubi 125 degani bolalar 50 da 125 ga bo'layotgan bo'lsak, u 0 butun necha chiqadi? 0 butun necha degani bolalar, uni butun qismi 0 chiqadi. Bu yerda 0 chiqadi. Undan keyin yana 0 bo'lib ketaveradi. Demak, yergacha bachirsak bo'ldi. Lekin sizlarga o'sha ma'lum bo'lish uchun hammasini yozib ko'rsatishga harakat qilganman. Xo'p. 50 da birinchisi. 50 ni 5 da birinchisiga bo'lsak, u degani 5 degani bu 10 chiqdi. 10 da butun qismi nima degani bolalar? 10 degani. 50 da keyingisi 5 da kvadrat. 5 kvadrati 25, buni bo'lsak 2, 2 dan butun qism bu 2 ekan. Tushunarli? Bunisi 50 da 5 kubiga bo'lishimiz kerak. 50 da 5 kubiga, ya'ni 125 bo'lib qoladi. Yaxshilab bo'lsak, bu 0.4 ga teng. 0.4 da butun qismi 0. Bolalar keyingisini bizlar bo'lishimizda hech ham hojat yo'q, chunki bundan ham 0, 0, 0 bo'lib ketaveradi. Tushunarli? Endi topilgan javoblarni olib borib qo'yaman o'rniga. 10, 2, 0, 0, 0 ketyapti-da. Tushunarli? Yaxshi. 10 ga 2 ni qo'ysak, oxiri 12 dan 0 bilan tugar ekan deb nima qilamiz bolalar? Javobni qabul qilib qo'yamiz. Xo'sh. Yaxshi.
Bu ham bo'ldi bolalar 17-si. Undan boshlab 75 dan katta bo'lmagan. 75 dan katta bo'lmagan degan 75 ta o'zi ham kiradi degan bo'ldi. Natural sonlarni ko'paytirish natijasida hosil bo'lgan sonni oxiridan ishlanadi. Yaxshi savol. Bolalar birinchi bu 1 dan to 75 gacha nechta 0 bilan tugashini topib olamiz va ikkinchi qilayotgan ishim 1 dan to 10 gacha nechta 0 ishlatilgan. Tushunyapsizlarmi? O'sha avvalroq hosil bo'lgan nollar sonidan mana ikkinchi ishda hosil bo'lgan nollar sonini ayirib tashlayman-da. Aytaylik 1 dan 75 gacha 30 ta 0 bo'lsa, 1 dan 10 gacha aytaylik 10 ta 0 bo'lsa, o'sha 10 dan 25 gacha nechta 0 ishlatilgan deyotgan bo'lsak, 30 ta 0 dan 10 ta 0 olib tashlasak 20 ta 0 qoladi. Tushunarlimi bolalar? Xo'p. 1 dan 75 gacha bo'lgan nollar soni quyidagicha topiladi. 75 boyagi formulani ishlatamiz. 75 5 ning birinchisi, 5 ta ikkinchisi, 5 ta uchinchisi, 5 ta to'rtinchisi. Buni hisoblasak bolalar necha bo'ladi? 75 ni 5 ga bo'lsak 15 chiqqan ekan. 75 ni 5 ta kvadrati 25 ga bo'lsam 3 chiqqan ekan. 75 ni 125 bo'lib ketadi bolalar. 125 ga bo'lsak уже 0 degan. Demak qolgani 0 bo'lib ketaver ekan. 15 ga 3 ni qo'shsak nechta 0 bilan tugaydi? 18 ta 0 bilan tugaydi. 1 dan 10 gacha. Demak, o'sha 10 dan boshlab degan ekan. Shuning uchun 1 dan 9 gacha deyishimiz kerak ekan bolalar. 1 dan nechagacha? 9 gacha. Chunki 10 dan boshlab deganda 10 da o'zi ham kirganda. Tushunayapsizlarmi? 1 dan 10 gacha deyapti. Shuning uchun mana bu yerdan nechta 0 qoladi? Bitta 0 qoladi. Unda 25. Mana bu yerdan boshlab o'zi 0 bilan. Unda 25 ga bo'lsak bolalar 1 dan kichikroq son 0 butun necha chiqadi? 0 butun nechidan butun qilsa nimaga teng? 0 ga teng. Tushunarli? Bu ikkita 0 emas, bitta 0 bilan tugaydi bolalar. 18 dan nechini ayiramiz? 2 emas, endi 1 da ayirib tashlasak nechta 0 qolar ekan bolalar? 17 ta 0 bilan tugar ekan. 12 ta 0 bilan tugaydigan javob bor va bizlarda to'g'ri javob C javob ekan. Yaxshi bolalar, shu yerda sal xatolik ketibdi. Aha, yaxshi. Bolalar, menimcha bu hammaga tushunarli bo'ldi. Agar tushunmagan bo'lsalaringiz yana darsda ko'rsatib beraman. Xo'p, 18. Ushbu 43 ning 43-si, 17 ning 17-si. Ayirmani 10 ga bo'lganda hosil bo'lgan qoldiq top. Bolalar, mana shu ayirmani 10 ga bo'lish qoidasini yaxshilab eslab olamiz. 10 ga bo'lish qoidasi qanaqa edi bolalar? 10 ga bo'lish qoidasi bolalar oxirgi raqami nechaga bo'linsa 10 ga bo'linsa degani. Xo'p. Oxirgi raqam 10 bilan tugasa bolalar. 10 ga bo'linish qoidasi oxirgi raqam 0 bilan tugasa. Demak, oxirgi raqam aytaylik, masalan bizga 12 degan son berilgan. 12 ni bolalar 10 ga bo'lganda qoldiq nimaga teng? 2 ga teng. Nima uchun? Oxirgi raqam 0 dan qanchaga farq qilyapti? 2 ga farq qilyapti. Xo'p. Aytaylik 27. 27 ni 10 ga bo'lganda qoldiq nechaga teng bolalar? 7 ga teng. Nima uchun? Chunki 20, ya'ni 10 ga bo'linuvchi sondan nechaga farq qilyapti bolalar? 7 ga farq qilyapti. Demak, mana shu ayirmani bolalar oxirgi raqamini topish kerak va topgan o'sha oxirgi raqamimiz bizlarga qoldiq bo'lar ekan. Tushunarlimi bolalar? Yaxshi. 43 darajasini topish uchun birinchi davr topamiz. Birinchi darajasi 3 bilan, ikkinchi darajasi qaranglar. 43 da oxirgi raqam 3 ku. 3 da nimasi kerak bizlarga bolalar? Birinchi darajasi kerak. Tushunyapsizlarmi? 3 da birinchi darajasi kerak ekan. Xo'p, 3 da birinchisi 3, 3 da ikkinchisi 9, 3 da uchinchisi necha bilan? 9 ni 3 ga ko'paytiramiz 27, 7 ni 3 ga ko'paytirsak 1, 1 da 3 ga ko'paytirsak oxirgi raqam necha bo'lib qoladi bolalar? 3 bo'lib qoladi. Tushunarli? O'sha oxirgi raqam 3 bo'lsa, bizlar davrimizni necha deb qabul qilamiz? 5 emas bolalar. Bitta kamaytiramiz. Ya'ni davr nimaga teng ekan? 4 ga teng ekan bolalar. Davr 4 ga teng bo'layotgan bo'lsa, endi o'sha 43 ni 4 ga bo'lib qoldiq topamiz. Qoldiq nimaga teng bolalar? Qoldiq bu 3 ga teng ekan. Tushunarlimi? Yaxshi, qoldiq 3 bo'lsa, endi 43 ni qoldig'incha darajaga ko'taramiz. Tushunarlimi? 43 ning oxirgi raqamini topishim kerak. Xo'p, 43 ning oxirgi raqamini topish uchun o'sha qoldig'incha darajaga ko'taramiz bolalar.
Qoldiq 3. Demak 43 ning 3-darajasi qaysi son bilan tugagan bolalar? Oxiri 7 bilan tugagan. Tinchgina 7 yozib qo'yaman. Demak oxirgi raqam necha ekan bolalar? 7. Keyingisi bolalar 17 ni ham xuddi shunday davrini topaman. 17 ni birinchisi 7 bilan tugagan, ikkinchisi 9. Ya'ni 7 ni 7 ga ko'paytiryapmiz-da. Bolalar 17 ni oxirgi raqami 17 ni 17 ga ko'paytirsalaringiz necha bilan tugaydi? 289 bo'ladi. Ya'ni oxirgi raqam 9. Bu 7 ning oxirgi raqami bilan nima qiladi? 1 ga keladi. 9 ni 7 ga ko'paytirsam necha ekan? 3. 3 ni 7 ga ko'paytirsam oxirgi raqam 1. 1 da oxirgi raqam 7 ga ko'paytirsam oxirgi raqam 7. Demak, uni davra 5 emas, necha deb olamiz bolalar? 4 deb olamiz. Berilgan 17-darajani bolalar, o'sha qoldig'inchi daraja, ya'ni t nimaga bo'lamiz bolalar? 4-darajaga bo'lamiz. 4-darajaga bo'lsak, qoldiq necha chiqdi bolalar? 1 chiqadi. Demak, 17 ning men qoldig'inchi darajasini topishim kerak, oxirgi raqamni topish uchun. Ya'ni 17 ning birinchi darajasi 7 bilan tugaydi. Demak, oxirgi raqam nima ekan? 7 ekan. Endi bolalar misolga qaytaman va qo'yib qo'yaman. Oxirgi raqam topgandan keyin 7 dan 7 ni ayirsak, oxirgi raqam 0 bilan tugaydi. Oxirgi raqam 0 bilan tugasa bolalar, qoldiq nimaga teng bo'ladi? 10 ga bo'lganimizda qoldig'imiz bolalar 0 ga teng bo'ladi. Shuning uchun to'g'ri javob nima ekan? 10 ga bo'lganimizda qoldiq 0 ga teng ekan. Tushunarlimi bolalar? Yaxshi. Yaxshi. 19-misolga o'zlari harakat qilib ko'rasiz. Shu bilan bolalar keyingi mavzuga o'tamiz. 116 butun sonlar. 116 bolalar quyidagicha berilgan. Demak, 96 6 necha bolalar? 9 ekan. Xo'p. Bolalar quyidagilardan qaysi biri -1 ga teng? Endi -1 da keltirib chiqarishda darajalardan juda ham yo'li ko'p bo'lgani uchun javoblardan kelgan nima bizga tartibliroq bo'ladi. Har bir javoblarni tekshirib chiqsak. Masalan, A javob. -1 ni ikkinchisini uchinchisi. -1 da kvadrati bolalar qaraysiz. 2 ni 3 ga ko'paytirsak 6, -1 da 6-chisi necha ekan? Minusni yeb qo'yadi. Nima uchun? Juft daraja. U 1 da 6-chisi bu 1 degan. Bizlardan -1 da so'rayapti, 1 da o'zi kerak emas. B javobni tekshirsak, bolalar -1 da kvadrati deyapti. Qaraysiz. -1 ning kvadrati. -1 da kvadrati nima degani bolalar? U 1 da o'zini berib qoladi, chunki minusni yeb qo'yadi va 1 da kvadrati 1 ga teng. Minusga 1 da tashkil qilsak, bolalar necha bo'ladi? -1 bo'ladi. Tushunarli? Minus bilan hosil bo'lgan 1 -1. -1 da ko'pi nimaga teng bolalar? Bu -1 ga teng bo'lib qoladi. To'g'ri javob bizlardan nima ekan bolalar? B javob ekan. Tushunarli? Yaxshi bolalar. Keyingisi 7-misol bolalar 1 3 5 7 9. E'tibor qilsalaringiz to 99 gacha ketgan. Bu ketma-ketlik faqat 90lardan iborat. Agar masalan o'sha 1 dan aytaylik bolalar 99 gacha o'zi nechta son bor? 99 ta son bo'ladi. Tushunyapsizlarmi? Bu juft sonlarni olib tashlasak, demak 2 marta kam bo'ladi. 2 marta nima qiladi? Kam bo'ladi. Tasavvur qilingizlar, masalan 1 dan 5 gacha nechta 90 bor deyotgan bo'lsak, 1 3 5 nechta ekan bolalar? 3 tada. Buni keltirib chiqarish uchun o'sha 5 ta olmaysizlardagini bitta sal qo'shib olasizlar. Ya'ni 6 ta olishimiz kerak. 6 ta sonni o'sha 1 dan 6 gacha olganmiz. O'sha tarkibida 1 3 5 bor. 2 4 6 bor. Tushunyapsizlarmi? O'sha toq bilan boshlandimi, juft bilan tugatib olasizlar-da. Ana o'shanda masalan nechta son borligini bilib 2 ga bo'lsalaringiz, toqlar soni yoki juftlar soni kelib chiqadi. Bizda bolalar toq bilan boshlanib, toq bilan tugagan, men buni juft bilan tugataman. Ya'ni 100 bilan tugataman. 1 dan 100 gacha nechta son bor? Bolalar 100 ta. Shuni teng yarmini olganmiz, ya'ni 90larni olganmiz. U 2 ga bo'lamiz degani. 100 ni 2 ga bo'lsak, bolalar nechta ekan? 50 ta son bo'lar ekan. Bolalar 50 ta sonni har ikkitasidan juftlik yasayman. Masalan, 50 ta 90im bor. Har ikkitasidan juftlik yasayman. Masalan, 1 -3 -2 ga teng. 5 -7 -2 ga teng. 9 -11 minus nechaga teng? 2 ga teng. Bolalar 50 ta sonim borda, har ikkitadan guruh yasasam nechaga teng bilyapti? Har ikkitadan guruh yasasam 25 ta guruh bo'ladi, tushunayapsizlarmi? 25 ta -2 ni bir-biriga nima qilishimiz kerak ekan bolalar? Qo'shib chiqishimiz kerak. 25 ta -2 ni bir-biriga qo'shib chiqsak bolalar,
25 ta guruh hosil bo'ldi. -2, -2, -2 ketyapti. Shu 25 ta bo'lgani uchun -2 ni 25 ga ko'paytiramiz. Javob -50 chiqadi. Shu bilan bolalar ikkinchi darsimiz ham tugadi. Hammadan umid qilaman nashrgacha yaxshilab tugatib kelishlarini. Yaxshilab tugatib kelsalar, Xudo xolasa yaxshi bo'ladi bolalar. Hammaga rahmat.